Hozirgi kunda oilaviy masala, jinsiy hayot va tarbiyaga oid kanal va bloglar ko'p. Ularning aksari kofirlar tadqiqotiga suyanib, islomga zid ma'lumotlar beradi. Bir tanishim oilaviy masalaga oid blog ochibdi. Unda islom, savol va javob sahifasi va shu kabi ishonchli manbalardan olingan ma'lumotlarni va oilaviy hayotga oid ustozlarning audio darslarini joylar ekan. Shuningdek, shu manbalar asosida er-xotin munosabati, jinsiy hayotga oid maqolalar yozar ekan. Yoshlarda bunday mavzuga nisbatan katta qiziqish bo'lgani uchun kuzatuvchilari ham ko'p ekan. Bu kabi nozik masalalar haqida so'z yuritadigan ommaviy blog yuritish to'g'rimi? Bu fitna bo'lib qolmaydimi? Bismillah va salatu vassalom ala rasulillah va ba'd. Avvalambor bu narsa o'zi aslida da'vat amr ma'ruf nahy munkar yo'lidan ketilinsa, buni hech qanday zarar yo'q. Qaysi masalada gapirsin? Jinsiy hayotdan gapiradimi? Ibodatni o'rgatadimi, muomalatni o'rgatadimi, bay ilmlarini o'rgatadimi? Masalan, shariatdagi qaysi bir tomonini yorishtirib bersa, inson o'sha tomonini yaxshilab, o'shaga e'tibor bersa, masalan, bir rukun ochib, o'shanda bay masalalarini, faqatgina bay masalalarga tegishli mavzular yig'ilsa, bittasida masalan, oila masalasida hozir aytganday, yana bittasida boshqa bir masalalar bo'lsa, ular juda ham yaxshi narsa. Masalan, iqtisod masalasida, masalan, qanday islomdagi iqtisod qanday, uni qanday yuksaltirish, uni asoslari haqida masalan bayon qilinsa, bu juda ham yaxshi narsa. Hozir aytilganday, masalan, jinsiy hayotga tegishli bo'lgan mavzularni, o'shandagi masalan, bilishimiz kerak bo'lgan, umuman olganda musulmon odamga kerak bo'lgan juda ham narsalar ko'p, masalan, er-xotinchilik masalalarida. Umuman olganda bu narsa hayotimizni bir bo'lagi o'zi aslida. Masalan, ovqat yeyish odobiga o'xshagan, masalan, keyin kiyim kiyish odoblari, o'tirish turish odoblari, shunga o'xshagan bir hayotimizda bir bo'lagi bu ham. Shuning uchun bu narsa o'zi amr ma'ruf nahy munkar bobidan, shariatga da'vat qilish bobidan bo'layotgan narsalar, bu yaxshi narsa. Faqatgina har bir narsani inson qilar ekan, bu narsani shariat nomidan gapirgan odam albatta shariat asoslaridan chiqmaslik kerak. Bunda ilmga ega bo'lgan odamlar qilish kerak. Agar ilm masalan o'ziga yarasha shu ishni eplay oladigan bo'lsa, ilmli kishilarni masalan manbalardan foydalanib, o'shularni darsliklarini masalan yoki eplasa tarjimalarini qilib qo'yishi ham mumkin. Hozir aytganday, bu tomonlarni yorishtirib bersa juda ham yaxshi. Faqatgina asoslardan chiqmaslik kerak. Shulardan biri masalan makarimul axloqdan chiqmaslik kerak inson. Ba'zi bir kishilar masalan jinsiy hayotni tushuntiraman deydida, o'ta fahsh gaplar gapiriladi, o'ta ochiq masalalar gapiriladi. Ya'ni u narsalar o'zi aslida omma ichida gapirilayotgan narsalar emas u. Ba'zi narsalar shunday narsalar borki, inson o'zi fitrati bilan o'zi u narsani biladi uni. Uni o'rgatish shart emas odamga. Masalan, inson Alloh subhanahu va taolo o'zi biladigan qilib yaratgan. Masalan, ovqatni qanday qilib chaynashni hech kimga o'rgatmaydi-yu odam masalan. Mana bunday qilib chaynaysan, mana kim bunday qilib yutasan deb yosh bolaga ham o'rgatmaydi hech kim. Uni o'zidan inson biladi. O'shanga o'xshagan masalan ba'zi narsalar borki, uni aytish uyat bo'lgan fahsh hisoblangan narsalar, axloqsizlik deb hisoblangan narsalar bor. Shuning uchun har bir narsa o'zini o'sha chegarasida, o'zini doirasida bo'lishi kerak. Da'vat qilyapman degan odam har narsani gapiraverish kerak emas. O'rgatyapman degan odam axloqdan chiqib ketish kerak emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Bu'istu li utammima makarimul axloq." Men makarimul axloqni tamomiy qilish uchun yuborildim deganlar. Vallohu alam.